Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, har doimgidek obuna tugmachamiz qo'yamiz. Xo'sh, Buxoro avtomobil bozoridan, Sitor avtomobil bozoridan Tiko narxlari chiqib boradi. Bugungi chislomiz 7 iyul 2024 yil avtokuniga yakshanba. Dollar kurslariga kelsak, 1,255,60 atrofida dollar pasayib o'tdi. Xo'sh, Tikomiz nechinchi yil? 97-chi Tiko aziz do'stlar. Xo'sh, motor qismlari, qanday motor oladi? Motor oladilar. Masa yaxshi, yo'q, masa yemaydi. O'zimiz masa zamincha. Masa zamincha kanal masa yemaydi dedi. Masalar, masa zu. Karding kafe, korobka 5 talik, hech qanaqa muammosi yo'q. Xo'sh, balonlari alohida tutamiz do'stlar, to'rtta balon ham. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Bu tikolardan kraska, probek so'ramasa ham bo'ladi. Ko'p yurgan tikolar, toza chiqqanlarda 97-chi yil tikolardan. Xabar nimaga, nima qilib qo'yamiz? Salon qismlari, chiqol, bo'ldiklar, hammasi o'tiravering, o'tiravering. Chiqol bo'ldiklar bo'ldi. Xo'sh, endi buni narxiga kelsak-ku. Ha, yoqilg'isi benzin, yo'q, propanamon. Yo'q. Benzin. Xo'sh, narxi 15 million narxi bo'lyapti. Savdo so'rdim aka. Savdo qilyapti. Telefon nomeri 91lik 645 26 23 raqamga chiqaradi tika kerak bo'lsa 15 milliondan kam bu. YouTube kanal nomida kelsa beradi dedi. Adres qayerdagi? Vopkin. Adres Vopkin. Aloqa chiqarasizlar. Xo'sh, aziz do'stlar, navbatdagi tikamiz 98 tikalardan. Qolmasdan katalangan, qaroy balonlar degan, motorda nimasi yo'q. Rasxod yo'q. O, sumka qilingan, o'yinlar qoraytirilgan, chiqol pollik. Oho, buraga gap yo'q. O, shpravek 140 dan oshgan. 134 mingda. Shpravek. Benzinga ham yo'q edi. Yo'q edi, benzinga. Yon tarafdan ko'rinishi. Xo'sh, ma'lumotim bo'lsa kerak, 98-chi yil tikamiz. Xo'sh, shumkadan polna chiqqan, oynada qoraytirilgan, chiqol polliklar bo'lgan, bir kubdan oshgan. Kraskalari ham uni yashirin deyman. Bitta krelosi. Bitta krelosi. Narx qancha bo'lyapti endi? Buni 32 million deymiz, kami bor. Kelishiladigan. 32 million kami bor, kelishiladi dedi. Mana otalaringizga olib bersangiz ham bo'ladi. Juma namozlariga bor kelishga yaxshilabmi? Yigit yaxshi kechadi. Ichida biror taqir tuqurma qilishni shun ovozlar yo'q. Telefon nomer 99lik 425 47 61 oxiri aloqa chiqarsa ekanda kechiraveringlar. Xo'sh, adres orientirat qo'yadi. Romitan tumanida adresingiz. Assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli do'stlar, marhamat. Metro Saleradan birinchi vaqtdan chiqqan joylarda chap qo'lda aviakassamiz bu. Vladivostok aviakassasi biletlari juda ham arzon. Marhamat qilasizlar, ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yganman. Bemalol telefon qilib 24 soat davomida gaplashib o'tsangizlar bo'ladi. Moskvadan O'zbekistonga dunyo bo'ylab biletlar sotiladi, arzon. Sifatli, ishonarli aziz do'stlar, 2-3 yildan beri o'zim shu yerdan bilet olaman, o'zim reklama qilib boraman aziz do'stlar. Marhamat, kutib qolamiz. Ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yilgan. Vladivostok aziz do'stlar, soati ertalab 9 dan kechki 8 gacha telefonda aloqada. Marhamat. Xo'sh, aziz do'stlar, qadrli obunachilar, Tikoradda tikamiz 99 tikoradan. Motorolat qanday aka? Biror bir ish yo'q aka. Rohat qilib minasiz, mehnatkash bu. Mehnatkash tikolarimizdan. Payvoy, balonlar yangi aziz do'stlar, nimalari ham o'tiribdi o'ziga. Balonlar yangi bo'lgan, qadrlari qilingan. O'shuncha. Chiqol pollik bo'lgan. Pravegi 140 dan oshgan, ha? Mayin tomonlari bor, ana ko'rib tursiz, sasiyansi yaxshi. Tikamizdan. Ana orqa tarafdan ko'rinishi. Yoqilg'i nima aka, benzin, ha? Benzin aka. Yoqilg'i benzin. Shu. Bir taraftan bir ko'rsatib o'taylik. Mana. Xo'sh.
arkada bana o çöktü ya. Çıkıyorlar mı güneyden? O? O var. Yok kızasız bunu arkadaşı denildi. Damaz böyle damaz. Ha yok kızı damaz. Kontağı toşsun bu dedi. Lan evet kaç kadar ya bu kadar orası. Bir tane yükle. Hoş 99 tükümüz. Ha kança böyle yaptı bunu indaki? Balonla avut alattı. 19 milyon suyum hake. Hı hı. Tepadan bu zigma bişan ama zigma tördan ama deyip gelip. Yok. 19. 19 neki bu? 19 milyonla. 19'e kesinlikle yana telefonlaşıp yana barakasını ödü veririz. Telefon nomer? 91'lik. 91'lik. 978-0003. 0003 rakamına çıkıyoruz hakemiz yine. Adı sıkıdaki? Kogon Tuman. Kogon Tuman. Hoş az olsa Nahapat'taki tükümüz. Benim 97'ti. 97'in tükümüz. Oksu bitti. Hoş materyalları. Hani yaşlı materyalları? Masayı işler ama la. Ondan üstüyor. Adam kalatta değiller. 14'ten 44'ten tamamız. Dev otikoda da. Hoş. Oturur, oturur. Çol polikle ha mesela klingen. Prabegini ha tikoda da. Sorasak burada mı ya? Prabeg kança bu lan? 225. 200'lük prabeg. Ha orka taraftan görünüşü. Hoş. Normalde sasyonu tikomuz. Balonlar hem yaşlı. Sasyonu da. Hoş. Benzin ya. Benzin ya. Lan kança öyle yaptın? Manyet tamam bu arada. 27 milyon kamı bu. Telefon numar? 97'lik. 97'lik? 307. 307? 73-03. 73? 79-03. 79-03 ha? 79-03 ahura. Alakaya çıkıyoruz ha kendisi. Masa numarı burada. Yani takayı tarih ettiğiniz değil. 97'lik 307-79-03. Masa takayı çıkıyoruz ha. Adres kaydaki? Adres, araya enter kaydı. Kaç zaman? Peşkütüman adresin, sadaka için. Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aka ukalar. Uyingizni zamonaviy qilib ta'mirlamoqchimisiz? Unda Natijnoy patolog xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Bejirim chiroyli ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan Natijnoy xizmatlarimiz endilikda O'zbekiston bo'ylab sizning xizmatingizda. Sifatli 100% garantiyaga ega bo'lgan bu natijali patologlarimiz faqat sizlar uchun xizmat qiladi azizlar. Pastda ekranda qo'lingizga ustalarimizning nomerlari yozilgan bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Natijali xizmati yaxshi kunlaringizda faqat sizlar bilan birga.